Selamun aleyküm kanalımızın kadirli muhlisleri. Kanalımızda hoş gördük. Bugün sizler bilen bir gelişte. Goşli pirog tayarlayımız. Goşli pirogumuz için kereyle masalıklar. Hamırı için un. 400 gram smetana. 250 gram sarı yağ. Ve bir çay kaşıkta soda kerey buladı. Qaylasi uchun esa 300 gram go'sht, oldindan mana maydalab to'g'rab oldik. 4 ta piyoz, 2 ta kartoshka, tabga ko'ra tuz, murch va ziravorlar kerak bo'ladi. Mana hozir biz birinchi xamirini tayyorlab olamiz. Mana birinchi idishimizga ozroq un solib, uning ustiga sariyog'ni qirg'ichdan chiqaramiz. Mana un bilan sariyog'ni yaxshilab uqalab oldik. Endi alohida idishda smetanani solib, chayni sodani uksusda birinchi o'ldirib olamiz. Keyin esa mana smetanani solamiz. Smetananı bunu unga qorishmaga solamiz. Va o'rtacha yumshoqlikda xamir qilamiz. Unni ozroq bo'lsa yana qorish jarayonida yana undan qo'shamiz ozroqdan. Xamirimiz mana tayyor bo'ldi. Endi buni yarim soatga tindirishga qo'yamiz. Xamirimiz tinguncha qaylasini tayyorlaymiz. Kartoshkani mayda turib burchak shaklida to'g'raymiz. Piyoz ham mayda to'g'ralgan shaklda to'g'raladi.
Endi bu masalliqlarning hammasini aralashtiramiz. Xamirimiz tingandan so'ng ikkiga bo'ldik. Birinchi bittasini yoyib olamiz. Xamirni yoyib oldik. Endi buni gaz listiga qo'yamiz. Endi xamirni ustiga qaylani solamiz. İkinci xamirimizni ham xuddi mana shu tarzda yoyib ustini yopamiz. İkinci xamirimizni ham yoyib pirogimizning ustini berkitib chiqdik. Qaylasi chiqib ketmasligi uchun chetlarini yopishtirib chiqamiz. Bu pirogimiz ustiga tuxumni sarig'ini surkaymiz. Va bu pirogimiz 200 daraja issiqlikda 55 minut pishiriladi. Pirogimiz ustiga kunjutdan ham sepib yuboramiz. Mana aziz muxlislar, pirogimiz ham pishdi. Endi buni kesib dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Ushbu pirogdan biz bilan birgalikda albatta tayyorlab ko'ring. Oila a'zolaringiz bundan xursand bo'lishadi degan umiddamiz. Hammalaringizga yoqimli ishtaha.